Duoda siz doim erta kech, g'ubori yo'q gulimsiz ona, qiyosingiz topilmaydi hech, eng chiroyli gulimsiz ona. Atirgulga parvolarim yo'q, qizg'aldoqga navolarim yo'q, mehringizdek davolarim yo'q, eng chiroyli gulimsiz ona. E'zozligim, jannat iforim, siz bor yodga tushmaydi zorim, boyligim siz, oh beg'uborim, eng chiroyli gulimsiz ona. Yuzingizda ziyolar jamdir, sal ko'rmasam ko'zlarim namdir, sizga 1000 yil xizmatlarim kamdir, eng chiroyli gulimsiz ona. Assalomu alaykum qaddidan-da qadri baland azizlarim, sog'omonmisiz? Ushbu go'zal kunda siz azizlar bilan yana qayta diydorlashish baxtiga muyassar etgan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Azizlarim, bizda yana qalbdan qalblarga yetib borguvchi go'zal tabriklar o'z egalari tomon yetkazilmoqda. Loyihamizning navbatdagi aziz mehmoni Keldi va Sayohatxon onamizni mehribon aziz farzandlari nomlaridan xursand qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bizga Keldi va Sayohatxon onamiz kerak edilar. Men bo'laman. Sizni ayni daqiqalarda O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahridan tabriklaymiz, qutlaymiz loyihasidan bezovta qilmoqdamiz. Kamina boshlovchi va xonanda Nilufar Zokirzoda bo'laman. Mumkin bo'lsa qimmatli vaqtingizni olsak maylimi? Mayli. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Avvalambor sizni ushbu go'zal kunda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan go'zal shukrona kuningiz bilan butun loyihamiz ijodkorlari nomidan samimiy muborakbod etamiz. Sizga Allohimning go'zal kunlarini, fayzli onlarini tilab qolamiz. Ilohim Alloh sizni ikki dunyo saodatiga musharraf etsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Bizning loyihamizga erta tongdan murojaat qilib, siz haqingizda faqatgina iliq so'zlar aytib, sizni tabriklab berishimizni so'rab, bir yaqin mehribonlaringiz bizga qo'ng'iroq qilishdi. Qani bir taxmin qilib ko'ring-chi, sizni ayni bugun tavallud ayyom kuningizda kimlar tabriklashi mumkin? Yaqinlarimdanmi? Singillarimdir, o'g'illarimdir, qizlarimmi? Aynan kim deb o'ylaysiz? Bilmasam. O'zim yordam beraymi? Mayli. Keling, o'zim to'liq aytib o'taman. Sizni ayni bugun tavallud ayyom kuningizda juda ham xursand ko'rishni istagan eng yaqinlaringiz, mehribonlaringiz, aziz farzandlaringiz Fayozbek, Ne'matjon, Shabbonaxon, Saidaxon, Ergashjon va eng asosiy tabriklarni yo'llagan sizni aziz dilbandlaringiz, o'g'illaringiz tabriklamoqdalar. Xursand bo'ldingizmi? Albatta. Mashalloh, bu albatta sevinch ko'z yoshlari, to'g'rimi? Ilohim ko'zingizdan har doim sevinch va shodlik ko'z yoshlari yarqirab tursin. Rahmat. Kutganmidingiz shunaqa tabrikni? Yo'q, kutmagan. Mashalloh. Ana endi ruxsat bersangiz ushbu go'zal tabrikni o'qib eshittirsam. Mayli. Marhamat, diqqat bilan tinglang. Ushbu go'zal tabrik faqatgina siz uchun maxsus yuborilgan. Agar so'rasalar jannatni mendan, onajonim oyog'i ostida ona, bizni ulg'aytirib barkamol qilgan aziz suyanchig'im, mehribon ona. Ayyomingiz bilan qutlamoq istab, bugun poyingizda qilamiz ta'zim. Yelkamda Makkaga borsam ko'tarib, shunda ham uzilmas farzandlik qarzim. Tosh kelsa kemirib, simirib suvni, qiyinchiliklarni pisand qilmasdan, voyaga yetkazib hozir ham bizni, kech qolsak kutasiz uxlay olmasdan. Assalomu alaykum mehrda tengi yo'q volidam, borligi baxtim bo'lgan aziz insonim. Sizni bugungi go'zal ayyom, shukrona kuningiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Mehribonim, mehri daryo bebahoyim, yuzlari nur, so'zlari dur, ko'zlari sehrga to'la bo'lgan bebahoginam. Ilohim mana shu aziz joningizni Allohim omonda asrasin. Onajonim, biz farzandlaringizni dunyoga keltirish uchun necha bora mana shu shirin joningizni garovga qo'ydingiz. Necha bora bolam yashasin deya, kulsin deya tinimsiz duoda bo'ldingiz. Bu beshafqat hayotning mashaqqatlarini mardonavor yengdingiz. Doimo bizni o'ylab, biz uchun yashadingiz.
Alloh rozi bo'lsin. Sizdek insonni farzand ekanligimizdan behad baxtiyormiz. Inshaalloh nasib bo'lsa, mana shu bizni boqib katta qilgan muborak qo'llaringizdan tutib, Robbimning go'zal jannatiga olib kirmoqlikni Allohim nasib ro'z aylasin. Onajonim, sizni qanchalik yaxshi ko'rishimni so'zlar bilan yetkazib bera olmayman. Bilganim shuki, yaxshiyam borsiz. Yaxshiyam Alloh sizdek mehribon onalarni yaratgan. Meni sizdek onam borligidan faxrlanaman. Alloh bizni baxtimizni baxtlarda, rohatimizni rohatlarda ko'rib yurishingizni nasib etsin. Onajonim, ilohim sizga umra safarlari, haj ziyoratlari nasib etsin. Hojonalik maqomiga sazovor bo'lib yuring. Bilib bilmay dillaringizni og'ritgan bo'lsak, ushbu go'zal kunda huzurlarimizni so'raymiz. Onajonim, boringizga ming shukrlarim bo'lsin. Tilaklar ichida izlab topganim Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek onalarni ko'proq yaratsin. Mening onam dunyoda eng go'zal ayollar deya ta'rif bergan aziz farzandlaringiz o'z tabriklarini yakunladilar. Muloqotimiz to'g'ridan to'g'ri yozib olinmoqda. O'g'illaringizga, qizlaringizga, yaqinlaringizga aytar so'zlaringiz bormi onajon? Ulardan baxtimga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat shunchalik hurmat qilganlari uchun. Sizlarga ham katta rahmat. Salomat bo'ling, ilohim aytganingiz kelsin. Avvalambor mana shunday oqibatli farzandlarni dunyoga keltirib, to'g'ri tarbiya berib, shu darajaga yetkazganingiz uchun sizdek onalarimizga, otalarimizga tasannolar bo'lsin. Umringiz uzoq, tani joningiz sog'-omon bo'lsin. Yana bir bora shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'ling, tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing. Mayli, sog' bo'linglar, rahmat. Azizlarim, bizdan yiroqlashmang. Biz baxt va shodlik ulashda davom etamiz. Dunyoning qaysi chetida bo'lmang, biz o'z tabriklarimiz ila xonadoningizga kirib boramiz. Sizlar bilan boshlovchi va xonanda Nilufar Zokirzoda bo'ldi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha